Bu voqealarni qanday to'xtatishga ham hayronman. Uni to'xtatamiz, shundagina hammasi to'xtaydi. Sara. Bu haqda nima bilamiz? Bir qancha turli moslamalarni yasabdi. Topgan pullarni ko'chmas mulk olishga sarflagan. Nima qilayotganim va nima qilmoqchiligimni hech qachon bila olmaysan. İmkoniyatlarini cheklash kerak. Begonalar bilan aloqa qilishini butkul cheklash kerak. Buning uchun birorta qonuniy yo'lini o'ylab toping, iltimos xonim. Alo. Mayli, senga imkon beraman. Demak, bunday. Bugun soat 6 gacha mendan barcha ayblarni olib tashlaysan. 6 gacha. Bo'lmasam-chi? Oilasining o'limiga sababchi bo'lganlarning hammasidan qasos oladi. Ularni o'z ko'zlarim bilan ko'rganman, u qizimni o'ldirdi. Hammasi hal bo'lgan. Men afsusdaman. Ha, bu meni kasbim. İşingni o'zingga mos ravishda bajaryapsan, Nik, boshqalarga emas. Bu esa noto'g'ri. Kim kerak? Hali sizlarni ham jinoyatlaringizni fosh qilaman. Shtat qonuniga ko'ra, favqulodda holat e'lon qilaman. Bugundan boshlab shaharda erkin harakatlanish taqiqlanadi. Binoni evakuatsiyaga tayyorlang, maxsus guruhni yuboring. Agar u sezib qolsa, tamomsiz.